İslomjon sizga rahmat uka, mana hamma yig'ildi, hamma keldi siz orqangizdan uka, rahmat sizga. Mana onasi. Rahmat, ming rahmat akajon. Umrlaring uzoq bo'lsin, Xudo xolasa dunyo turguncha turinglar, Xudo xolasa bolam ham hozir topiladi. Rahmat, rahmat. Hech narsa deyolmayman, boshqa umrlaring uzoq bo'lsin, Xudo xolasa. Kaç kutlayın? Ha? Yoo. Ne oturuyor oldu zaman?